Xurrak nima? Uning sabablari va qanday bartaraf etilishi haqida gaplashamiz. Xurrak bu uyqu vaqtida yuzaga keladigan yumshoq tanglay va tilchaning mushaklari bo'shashi natijasida burundan kiradigan havoni vibratsiya berishi orqali yuzaga keladigan ovoz. Xurrakning sabablari bir necha xil bo'lishi mumkin. Masalan, burundagi kista yoki poliplar, burun to'sig'ining qiyshiqligi, burundagi vazomotor rinitlar, allergik rinitlar, burun chig'anoqlarining ya'ni kattalashishi natijasida, endokrin kasalliklarda, ya'ni qalqonsimon bezning kattalashganligida yoki bo'lmasa ortiqcha vaznli insonlarda, noto'g'ri uxlab qolishda, yostiqning baland bo'lishida, bundan tashqari esa alkogol va tamaki mahsulotlarini iste'mol qiladigan insonlarda ham uchrab turadi. Yosh bolalarda esa adenoid bezlarning kattalashishi natijasida xurrak yuzaga kelishi mumkin. Xurrak nafaqat atrofdagilarga, ya'ni insonning o'ziga ham juda ham zararli hisoblanadi. Chunki xurrak otgan vaqtda qonda kislorod miqdori kamayib ketib, miyada qo'zg'aluvchanlik yuzaga keladi va chuqur uyqu vaqtidan yuzaki uyquga o'tadi. Bu esa ertalab inson uyg'onganda charchoq bilan, uyqudan uyg'ona olmaslik va kun davomida lanch bo'lib yurish bilan ifodalanadi. Xurrakni davolash uchun albatta shifokorga murojaat qiling. Xurrakning sabablarini aniqlagandan so'ng davolash mumkin.